hurmatli tomoshabinlar, siz Akbar Vlogs kanalini tomosha qilmoqdasiz. Albatta kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Shunda siz videolardan eng birinchi bo'lib, eng первый bo'lib xabardor bo'lasiz. Bugungi mavzuyimiz Koreyada qanday ish topish yo'llari, Koreyada qancha pul topish yo'llari, xuddi shular haqida bo'ladi. Buning uchun albatta Koreyada yangi kelgan odamga ish topish anchayin qiyin bo'ladi. Misol uchun ba'zilarining tanishlari bor, qarindoshlari bor, do'stlari bor, ular bilan topish mumkin. Yoki bo'lmasa ko'pchilikning tanishi bo'lmaydi yoki qarindoshi bo'lmaydi. Albatta Koreyada to'g'ri gapni aytaman, o'zim kelib ko'rdim. Bu yerda yaqin do'stlaringiz ham, qarindoshlaringiz ham yordam bermaydi. To'g'risi juda ham yomon. Shunaqa. Buning uchun albatta sizda tanishingiz yo do'stingiz bo'lmasa, albatta siz yordam ola olmasangiz, buni yo'li oson. Sizga Albamon va Albachongu degan programma kerak bo'ladi. Bu birinchi yo'li. Ikkinchi yo'li gazeta kerak bo'ladi. Uchinchi yo'li ofis kerak bo'ladi. Shu ofis uchala yo'l orqali ham ish topsangiz bo'ladi. Birinchisidan boshlaydigan bo'lsam, bu Albamon degan programma va Albachongu degan programma. Bu programmalar orqali siz o'zingiz xohlagancha ishni topib, bemalol ishlashingiz mumkin. Bu yerda $40,000 $35,000 ham ishlari bor. Albatta sizlarga hozir bularni batafsil beraman. Videoga like bosing, qanunda biz boshlaylik. Buning uchun biz App Store yoki bo'lmasa Play Market degan programmalar bo'ladi telefoningizda. Meniki iPhone'ligi uchun App Store'ga kiramiz. Kirganimizdan so'ng mana bu poisk tugmasidan Albamon deb qidirtiramiz. Albamon deb qidirtirsak, xuddi shunday programma chiqadi. Ko'rib turganingizdek ikkita programma bor. Bu ikkalasidan asosan yaxshi ish bo'ladi. Shularga ko'p ish e'lonlar qo'yiladi. Bu yerdan tortib, bemalol o'rnatib olsangiz bo'ladi. Bu yerda hozir ID so'rayapti. Kiritganingizdan so'ng mana tortadi. Ushbu tortib olgandan so'ng mana birinchi Albamon degan programmaga kirib ko'rsatib beraman. Kiramiz. Kirganingizdan so'ng shu tasdiqlash, siz rozimisiz biz shartlarimizga deyapti. Mana bu tugmani bosamiz va ruxsat beramiz. Razlashit tugmasini bosib ruxsat berganimizdan so'ng mana bu Kinyan Tollopogi xuddi shu tugmani bosamiz. Va mana bu tatkinni bosamiz. Bosganimizdan so'ng mana sizga ishlar kelib chiqadi. Har xil ishlar, misol uchun oyligi har xil ishlar bor, soatliklar bor, haftaliklar bor, kunlik soatli ishlar bor, bir oylik ishlar bor, har xil ishlar bo'ladi. Va biz bu yerdan mana bu bosh sahifa home page tanlab olamiz. Va bu yerdan o'zingizni yashayotgan hududingizga yaqinroq joydagi ishlarni bemalol topsangiz bo'ladi. Mana bu Jiyok Alba, ikkinchida turgan Jiyok Alba degan joyni bossangiz, o'zingiz yashayotgan hududdagi ish e'lonlarini chiqarib beradi. Bosamiz qani. Mana siz qaysi shahardasiz belgilab oling deyapti. Seulda bo'lsangiz Seul, qaysi tumani, qaysi qishlog'ida, ko'chasida, ular shunaqa narsa. Misol uchun men Kyonki degan hududdaman va Kyonkini Yong'inshi Choingu degan joydaman. Mana belgilab oldim va qaysi ko'chasidasiz deyapti. Men Kimryanjangdong degan joyni belgilayman. Xuddi shu yerda yashayman. O'zingiz yashaydigan joyni bemalol belgilasangiz bo'ladi. Bosamiz va mana bu yerdan Hwaking, pastda Hwaking qizil tugmachani bosamiz. Bosganimizdan so'ng mana ishlarni chiqarib beradi. Mana do'stlar, ko'rib turibmiz, hozir ibgim deyapti. Mana birinchi ko'rgan ishimiz ibgim, ya'ni cholg'u asboblarini tuzatish ishi ekan. 90,000 so'm ekan. Kuniga 90,000 so'mdan berar ekan. Ikkinchi ishimiz Kupang Chingu, ya'ni Kupang, bu Koreyada Kupang juda ham mashhur programma hisoblanadi.
O'zbekistonda Zudumal programmasi bor. Xuddi shu programmaga o'xshash, ya'ni chet eldan, Adan Bdan boshqa xullas mahsulotlarni yetkazib beradi. Bu bozoriga qaraganda, do'konlariga qaraganda anchayin arzonroq hisoblanadi. Xuddi shu ishga taklif qilyapti. Siz bu yerda misol uchun korobkalarni qadoqlash yoki bo'lmasam yuk tushirish, yuk yuklash, yuk yetkazib berish, xuddi shunday ishlarni qilishingiz mumkin. Misol uchun tepyonin deydi. Ya'ni boshlig'ining o'ng qo'li. Xuddi shunaqa bo'lib ishlash mumkin. Ko'rib turganingizdek, bu yerda 35 million won. Bu to'g'risi gap, chet elliklarni olish juda ham qiyin. 35 million won. Bu O'zbekiston puliga dollarga chaqirsak 30 ming dollarlar atrofida bo'ladi. 30 ming, 31 ming dollarlar atrofida bo'ladi. Oyiga mana o'zi yozib qo'yibdi. Yonpong deb yozib qo'yibdi. 35 million ishlasangiz bo'ladi. Mana vizani ham yozib qo'yibdi. Qanday vizadagilarni olishini. D7 vizasidagilarni olar ekan bu ish. Ko'p o'zi yozib qo'ygan bo'ladi. Mana keyingi ishimiz ustachilik bo'yicha. 3 million 650 ming. Bu o'zbek dollariga hisoblaydigan bo'lsak 3 ming dollarga to'g'ri keladi. Bu ishimiz 3 ming dollarlik ish. Keyingi ishimiz mana D3 vizalarni olamiz deb yozib qo'yibdi. Mana D3 tepasi yozib qo'yibdi. 2 million. Bu 2 million как будто 1600 1800 lar atrofida bo'ladi. Yana kupang. Mana kupang o'zi yozib qo'yibdi mana. Mashina turibdi. Xuddi shunday yuklarni yuklaysiz va odamlarni uyiga yetkazib berasiz. Albatta eshigini tagiga qo'yib ketiladi. Xuddi shunday ish. Mana bu yerda 5000 dollargacha emas, mana 30 ming dollargacha ham ishlasa bo'ladi как-будто. Ish yomon emas. Asosan misol uchun o'quvchi bo'lib kelganlarga mana bu 2700 ming, mana 40 million turibdi. Samsung operatori. Bu yerda misol uchun xuddi shu yo'nalish bo'yicha o'qib bitirdingiz, diplomingiz bor. Albatta ishga kirsangiz bo'ladi. Misol uchun yaxshi tilni bilasiz, hamma narsani bilasiz. Kirsangiz bo'ladi. Mana 40 million как-будто bir 35 ming dollarlar atrofida-da. Xuddi shunaqa ishlar. Mana endi soatli ishlar. Shigim turibdi mana. Ko'rib turgan bo'lsangiz, ko'k bilan yozilgan shigim 10 ming won. Har bir ishlagan soatingizga 10 ming wondan beradi. 10 ming won bu 7 dollar, 8 dollar shunaqa atrofida bo'ladi. Bemalol mana misol uchun qaysini tanlasak bo'ladi hozir. Mana 5 million won so'raganlar uchun mana 5 million won. Salkam 5 ming dollar atrofida bo'ladi. 4,5 ming, 5 ming atrofida bo'ladi. Misol uchun shu ishni ko'ramiz mana Paki. O'zini ishini qanaqa ishligini yozib qo'ygan bo'ladi. Buning uchun siz bu yerdan login tugmasini bosib, o'zingizni ro'yxatdan o'tkazib olishingiz kerak. Koreyada asosan Kakao Talk degan programma ishlatiladi. Siz ushbu programmani ochganingizdan so'ng libboy narsaga shu katalogingiz orqali kirib ketishingiz mumkin. Mana misol uchun men Kakao Talk'ga bosaman. O'zim akkauntimga. Открыть. Ochamiz. Mana ruxsat berasiz. Shu accept all turibdi-ku. Xuddi shu tugmani bosasiz. Ya'ni men hamma shartlarga roziman. Va bu yerdan accept and continue. Sariq tugmadagi tugmani bosamiz. Bosganimizdan so'ng mana boshlaylikmi deyapti. O'zi ro'yxatdan o'tdi. Mana katalog login albomon shijak halqayo deyapti. Boshlaylikmi deyapti. Shijakni bosamiz. Mana ko'rib turganingizdek ro'yxatdan o'tdi. Xuddi shunday tarzda. Mana. Misol uchun mana bu ishni tanlaylik. 3,510 ming, 3 ming dollarlik ish. Siu, ya'ni do'konda ishlaysiz ekan. Mana bu yerga kirganingizdan so'ng o'zi mana bu yerda qizil bilan volgum, ya'ni oylik, misol uchun soatlik bo'lsa ibgum bo'ladi, shigum bo'ladi. Xuddi shunday narsalar.
Keyingisi qanaqa bu tajriba? Tajriba 1 yildan oshiq ishlagan bo'lish kerak deyapti. Ushbu joyga ishga olish uchun. Endi ish kunlarini aytyapti. 월요일 buto to'yolkaji. Ya'ni dushanbadan shanbagacha ish. Ish soati soat 6 dan 9 gacha ekan. 6 dan 9 gacha ish bo'lar ekan. Mana bu yerda mana 0 million turibdi ikkinchida. Ya'ni mochib invon. Xuddi shu yerdan nechta odam kerak va mana bu yerda nima ish qilishinglar haqida. Do'kon, kvartira, xullas hamma nima sharoitlar bo'lsa hammasini yozib qo'ygan bo'ladi. Mana bu yerda erkak, mana jinsi yoshini tanlayapti. 23 yoshdan 55 yoshgacha bo'lish kerak deyapti. Va pastroqqa tushsangiz, pastroqda mana işte umuman polnisti tariflari bor. Mana bu yerda ham yetkazib berish xizmati ekan. Va mana bu yerda yana pastroqqa tushsangiz, o'zini telefon nomerlari bor. Telefon nomerini o'zi yozib qo'ygan bo'ladi. Bundan tashqari bu yerda o'z manzili ham bo'ladi. Manzilda ham bemalol topsangiz bo'ladi. Keyin mana aloqaga chiqish uchun mana bu yerda Chonxua Hagi telefon rasmi turibdi. Xuddi shunga bossangiz sizga nomer beradi. Shu nomerga bossangiz telefon ketadi. Bemalol telefon qilib gaplashib olishingiz mumkin. Endi ikkinchi yo'liga keladigan bo'lsak, aytib o'tganimdek gazetada ish topish yo'llari. Gazetani ushbu hozir videoni qo'yaman, xuddi shu joydan topishingiz mumkin. Shu aytganimdek ish topish uchun gazetalar Koreyada ushbu starbalarga mana bunday maxsus gazeta qo'yadigan joylarga qo'yilgan bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin, Kyocharo. Xuddi shunday gazetalar. Ana do'stlar, videoda ko'rganingizdek, xuddi o'sha gazeta, mana Kyocharo. Bu gazetalarni xuddi shunday joylarda, maxsus joylarda o'zi qo'yib ketadi. Dushanbadan jumagacha albatta gazeta har ertalabda qaytgani bo'ladi. Shuning uchun gazetani olganimizdan so'ng mana gazetada hamma narsa, o'zingizga kerak narsa hamma narsa bor. Misol uchun faqat ish emas, uy topishingiz ham mumkin, mashina topishingiz ham mumkin, bozor va hokazo. Doktor hamma narsa bor. Shuning uchun ochamiz. To'g'ri mana. Ko'rib turganingizdek mana. Kuchuk. Xuddi shunday sahifalar bo'ladi. Bu yerda mana har xil ishlar bor. Ishlar juda ham ko'p mana. Quyin so'kboy itpanchiq. Ya'ni bu narsa orqali siz xizmat ko'rsatish ishlari, ya'ni nima desam bo'ladi? Barlar, kompyuter xonalar, PSP'lar, modellar, xuddi shunga o'xshagan ishlar. Mana endi keyingisi mana yumaloqda yozib qo'ygan bo'lsangiz. Tanlay yong'oq qonli. Ya'ni savdo ishlar, do'konlarda ishlashingiz mumkin. Hokazo. Keyingisi unchonchi, ya'ni mashina boshqarish, texnika boshqarish. Bu yerda asosan yuklarni tashiydigan tigicha degan mashina bor. Xuddi shu mashinalarni, misol uchun tekbey degan xizmat bu yerda albatta juda ham ko'p. Koreyaga kelgan, birinchi kelgan odamlarni asosan shu tekbey degan ishni qiladi, ya'ni pochta. Mana unchonchiq, pochtani yetkazib berish. Pochtani yetkazib berishda mana xuddi shunday hozir ko'rsatib o'taman. Mana bunday uylaringizning eshigini tagiga shu pochtani qo'yib ketishadi. Siz kelib uni olib bemalol ishlatishingiz mumkin. Xuddi shu ishlarni qilishingiz mumkin. Xuddi shunaqa ishlar. Endi keyingisiga o'tadigan bo'lsak, mana kisul singsanchi, ya'ni texnika ishlab chiqarish, texnika va ishlab chiqarish, korxona, zavodlar, shunga o'xshash. Mana keyingilari mana hammasida mana ishlar juda ham ko'p. Xohlagan turingizdagi ishni tanlab, bemalol telefon qilib, tanlab, bemalol ishga kirib olishingiz mumkin. Mana keyingi betda ham ko'rib turganingizdek juda ham ko'p ishlar. Mana ichkariga yozib qo'yganlar bilan katta yozib qo'yganlar bu asosiy juda ham odam ko'p oladigan ishlar. Mana yagan, chugan ishlar bo'ladi. Ya'ni bu yagan, chugan nima? Tungi va kunduzgi ishlar. Bu yerda soatlik, haftalik, kunlik va oylik ishlar bor. O'zingiz xohlaganingizni telefon qilib, bemalol ishga joylashsangiz bo'ladi. Shuning bilan biz videoni tugatamiz. Aytgancha do'stlar, 3-ya'ni
samoshit ofisda ish topish yo'li deganimda buni alohida qilib vlog qilib chiqaraman. Chunki bu katta vlog. Bu yerda qanday qilib ish topish, qanday suhbatlashish, ish jarayonlari, qancha pul topish, blogerning hammasi haqida batafsil sizlarga ko'rsatib boraman. Bundan keyingi vlog albatta xuddi shu haqida bo'ladi. Video yoqgan bo'lsa sizlardan bittagina like. Yana sizlarga yana bir narsa aytib o'tmoqchiman. Kommentariyaga birinchi yozgan 10 talikni maxsus sovg'alarimiz bor. 3 talikka albatta sovg'alarimiz bor. 3 talikka birinchi o'ringa 100 ming so'm paynet, ikkinchi o'ringa 50 ming so'm paynet, uchinchi o'ringa 30 ming so'm paynet. Va qolgan 10 taliklarni videoning boshida e'lon qilaman. Sizlar bilan Akbar Vlogs bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting.